Diqqat qidiruv. 1987-yil Samarqand shahrida tug'ilgan Samarqand shahar Abu Bakr Roziy ko'chasi 25-uy 59-xonadonda yashovchi Husayinov Dilshod Musinovich qidirilmoqda. Dilshod Husayinov O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi 3-qismi A, B bandlarida ko'rsatilgan og'ir va o'ta og'ir turdagi jinoyatni sodir etib, huquqni muhofaza qiluvchi organlardan yashirinib yurganligi sababli unga nisbatan qidiruv e'lon qilingan. Ushbu shaxs haqida biror bir ma'lumotga ega bo'lgan yoki ko'rgan, bilgan fuqarolar bo'lsa, 66 kodi bilan 233-00-03, 94 kodi bilan 474-40-00 yoki 102 raqamiga qo'ng'iroq qilishlarini so'raymiz.